5 barmoq qilinadigan joy borib so'raganmidingiz? Bitta ko'rsataman. Mağım qayda, Qozog'ning yetinchi senderga ummayman. Sultonxon 5 barmoq markazida 5 barmoq haqiqiy qozoqcha uslubda malakali oshpaz qizlar tomonidan tayyorlanar ekan. 5 barmoq narxi 70 mingdan 100 minggacha ekan. Xamir yo'q, dirkillagan qo'y go'shti, ot go'shti qazilari bilan xullas gap bo'lish mumkin emas. Yana Sultonxonda 5 barmoqdan tashqari norin, xorazm uslubda qovurilgan sazan baliq va qazili bulyonga tushuvora, sirli suv, toplar, salatlar ham bor ekan. Voh, norin sho'rvasi ham bor ekan. Toshkentdagi. Sho'rva, mana sho'rvani sizga oling. Ikkinchi otda o'zlari so'yishar ekan. Xullas 100% ishonchli. Ovqatlanish uchun umumiy zal va alohida kabinkalari ham bor ekan. Shahar bo'ylab dastavka xizmatlari ham bor ekan. Ish vaqti 9 dan 10 gacha. Bu qazilidan keyin tinchlik bo'lsin ishqilib. Xullas 5 barmoq yegisi kelganlar to'g'ri yangi Chorsuvga Sultonxon 5 barmoq markaziga kelaverasizlar. Manzil Haydarobod, mo'ljal Labogo'ya shundoqqina yonida. Siz bu joyga kim bilan kelishni xohlardingiz? O'sha odamga yuborib qo'ying. Besh barmoq, besh barmog'im qayda.